ki bordi uni miyasi boshida qo'nib turgandi uchib ketmadi bita nimasidir bormi e anvi falonchi o'qituvchi ifon bo'ldilein san dars qilmayapsan tan olgin bu narsani kalla qo'yish degani misol uchun o'g'il bolalar sinfinglarga ikkita yangi qiz keldi va ikkalasi ham chiroyli qaysi birini telefonidan olishni bilaolmayapsizlar imtihonga tayyorlandinglar zo'r tayyorlandinglar <laughs> <laughs> va imtihonga kirganinglarda xuddi o'sha savollar tushdi What's up? sizlar bilan bugun Mr. karimov bugungi videomizni boshlashdan oldin oldingi videoga qo'yilgan kommentariyani bitta eslatib o'tamiz orqamda bak arada turgan kommentariya oldingi videoga qo'yilgan eng zo'r bizga yoqqan kommentariya bo'ldi bugun sizlar bilan idiomalar to'g'risida ya'ni o'zbekchasi iboralar to'g'risida gaplashamiz idoмalar bular bitta so'zni yokii bir nechta so'zni birga ishlatamizda lekin ular o'zini ma'nosidan umuman boshqa ma'noga o'tib ketadi misol uchun kapalagi uchdi kapalakka bordi uni miyasia boshida qo'nib turuvdi uchib ketmadi bu qo'rqdi degani ya'ni qo'rqdini o'rniga biza kapalak uchdi deb aytsak bo'ladi bu an'anaviy iboralar odatda hozirgi kunimizda judayam ko'p ishlatilmaydi lekin hozirgi kunda yoshlar o'zligisi yangi iboralar o'ylab topishyapti misol uchun chopildi degan yani so'z chopish o'zi boltani olib o'tinni chopamiz go'shtni chopamiz lekin hozirgi kunda chopildi qanaqa ma'noda ishlatiladi bu nimadir ishni o'xshamadi degan ma'noda ishlatamiz misol uchun o'quvchilar imtihonga kirishadi va imtihonda nimadir parol bo'lib o'xshamay qolsa "Ey, imtihon chopildi deyishimiz mumkin yoki qaysidir o'qituvchi ularni fail qilib "Ey, ea palonchi o'qituvchi meni chopib deyishimiz mumkin Yoki o'rtoqlar o'zaro ko'rishmoqchi bo'lishadi-da, lekin qaysidir bitta o'rtoq parod qilib bormay qo'yadi o'shanda nima deymiz ean ahmad chopib bordi bizani deyishimiz mumkin bo'ladi qalay <tüksüz> endi <tüksüz> sizlar bilan bu iboralarni ingliz tilida qanaqa ishlatamiz bular to'g'risida gaplashib o'tamiz o'zi iborani ishlatish kerakmi ingliz tilida albatta ishlatish kerak o'zbek tilini misol qilib oladigan bo'lsak e, mani anavi o'qituvchi imtihondan yiqitdi degandan ko'ra ko'chacharoq qilib ozgina e, mani o'qituvchi chopib bordi desak bu tabiiyroq chiqadi demakki biz ham ingliz tilida iboralarni ishlatadigan bo'lsak bu bizani gapirishimizni tabiiyligini ko'rsatadi ya'ni shunchalik anu robotga o'xshab gapirmaymiz yoki kitobda o'rganib olgan yodlab olgan tekstlarni yoki terminlarni gapirmaymiz gapirmaymizda bizani speechimiz, ya'ni speakingimiz tabiiy chiqadi bugun sizlar bilan mana shu iboralarni bir nechtasini ko'rib chiqamiz birinchi <boreng> tanlagan bizani ideomamiz bu close to my heart. That's very close to heartverlto a yurakga yaqin ya'ni nimadir narsani biz yaxshi ko'radigan bo'lsak o'sha narsa meni tema menga yoqadi mani yuragimga yaqin tema deydigan bo'lsak close to my heart deb aytamiz misol uchun reading books is close to my heart I usually read books in my free time deb aytishimiz mumkin Yoki buni sal boshqacharog'i my cup of tea. is not my cup of tea. kap degan o'zi chashka tea choy ya'ni meni chashkamdagi choy degani emas bu albatta bu degani menga yoqadigan narsalardan bittasi degani bo'ladi misol uchun reading books deyishimiz mumkin yoki nimadir narsa sizlarga yoqmaydi bu bu men tema emas men bu narsadan uzoq yuraman deydigan bo'lsak misol uchun nima bo'lishi mumkin hang out not cup of my tea deb mumkin bo'ladi کنگی فراز هموزه باسه، کنگی ایبار هموزه باسه، بود Face it یعنی نمیدونه بلایی یوزلشگین، نمیدونه تن آگین دیگه هنه مثالو چون اوه سن درس کمی همسن، تن آگین بونه هستن، ارتقیم تانه یقله سن دیدی Face it, you're not studying hard, you're gonna fail in the exam دبه اچیموز من کن بله ده کنگی ایبار هموز Put my feet in it I gotta bu degani o'zbekchasi kalla qo'yish degani ya'ni nimadir muammo bo'ldi sizlar o'sha yerda nimadir narsa o'xshamay qoldi-da, qoldida vay kalla qo'ydim shu shuyerda deydigan bo'lsanglardeb aytamiz keyingi iboramiz keep an eye on something. I'm going to keep an eye on him. Ya'ni nimadir narsani kontrol qilib turish nimadir narsaga qarab turish sizlarni oyinlar adanglar ko'chaga chiqib ketishdi işte aytishdi qara ukalaringga qarab o'tirgan, telefonni o'ynab o'tiravermaginde ukalaringga ham bundoq qarab o'tirgan deyishadigan bo'lsa buni buningilsilar qanaqa aytishadi okay. keep an eye on your siblings yoki okay. keep an eye on your brothers deb aytishimiz mumkin bo'ladi keyingi frazamiz bo'lsa, bu give a hand. Figured we'd stay and give a hand give a hand bu o'zi qo'l hand qo'l degani give bermoq degani qo'lni bundoq berish emas bu yerda dastak berish ya'ni yordam berish the, yani, ma'nosida bo'lishi mumkin misol uchun sizlar og'ir narsa ko'tarib ketyapsizlar va o'rtog'larga aytasizlar kem mana shuni ko'tarishda yordam beribyuborgn desanglar can you give me a hand with these heavy bags?" deb aytishingiz mumkin bo'ladi keyingisi bo'lsa bu do a favor. Can you do me a favor Favor bu yaxshilik ya'ni dobrота degani do a favor bo'lsa yaxshilik qilish manga ozgina yaxshilik qilib borolasanmi demoqchi bo'lsak can you do me a favor deymiz misol uchun marifat can you do me a favor and smile please deb aytishimiz mumkin bo'ladi yomona bo'ldi lekin endi bo'lsa keyingi iboraga o'tamiz bu piece of cake cake piece of kakeko'pchilik buni biladi piece of kake bu oson degani ya'ni o'zbekchada xamirdan qil sug'urgandak degani ya'ni nimadir ishinglar osongina bitgan bo'lsa unda piece of cake deysizlar imtihonga tayyorlandinglar zo'r tayyorlandinglar va imtihonga kirganinglarda xuddi o'sha savollar tushdi işte. yes deysizlar va imtihonlarni yozib tashlaysizlar o'shanda chiqqandan keyin wow it was piece of cake deb maqtanishinglar mumkin bo'ladi o'rtog'inglarga keyingi boramiz dark horse, a dark horse is ya'ni qora ot yoki sal jaydaricha qilamizda qora de, bayir degani endi buni kimga buni kim odamlarga nisbatan ishlatamiz işte, dark horse. misol uchun he is a dark horse deb aytishimiz mumkin dark horse bu anu a sкрытый odamlar ku, yopiq bo'ladi bundoq keladi sinf maktabda ham bundoq keladi. sekin o'zi chetga bundoq o'tirib oladi odamlarga qo'shilmaydi hazil huzul qilmaydi sekin chetda yurib chetdan ketadi чте та nimasidir bor bu bolani ku. ana oshunaqalarni biz aytamiz He is a dark horse deb aytamiz keyingi iboramiz bo'lsa bu rets race A, a break from the rat race really and um... red kalamush degani krisa degani race bo'lsa bu poyga gonka degani ya'ni kalamushlar qanaqa poyga o'ynashi mumkin yugurib yugurib o'ynashadi endi bu red race bo'lsa ko'pincha ishxonalarda iş ishlatiladi bo'ladiku ba'zi xodimlar xo'jayinga yaxshiroq ko'rinish uchun No, boradi ko'proq подxod qiladi unga ko'proq lagambardorlik qiladigan bo'ladi keyin uni ko'radi boshqa bitta xotim e, man undan ham o'tib ketaman deydi undan besh battar paxta qo'yishni boshlaydi mana mana shu holatni biza red rac deymiz ya'ni kalamushlar poygasi nima deyishiglar mumkin sizlar man ishxonamdagi bu holat yoqmaydi de, manga desanglar i don't like the red in my deb aytih mumkin keyingi iboramiz bo'lsa bu ko'proq bozorlarda yoki nimadir narsani olayotganda shoppingda ishlatamiz bu rip off. Right the one that could uh, rip off the company for a bunch of money. Rip off degani o'zi shilib olish degani sizlar nimadir narsa oldinglar u narsaga juda katta pul to'ladinglar faqat u uch tiyingga qimmat narsa bo'lib chiqdi ya'ni o'zini qadridan ancha muncha ko'p narsa to'lagan bo'lsanglar u rip off bo'ldi for example, Uh, I bought this computer last year, but after a month it broke down. I paid it for $500. It was a complete rip off the etamazah. Kingiboramaz Bu be in two minds. Do you two mind killing each other somewhere else? Mind be in two minds bu ikkilanib qoldinglar qanaqadir ikkita fikr keldi keldida bitta qaysi birini olmayapsizlar. ana o'shanda biz be in two minds ishlatamiz for example, misol uchun o'g'il bolalar sinfilarga ikkita yangi qiz keldi va ikkalasi ham chiroyli qaysi birini telefonni telefondan olishni olmayapsizlar. shunda nima deysizlar Ah, i mean I, I choose. deb aytishinglar mumkin bo'ladi hop oh, amen sanga yoqdi mana shu joyi oxirgi frazamizga keldik bu get on my nerves hey. He's starting to get on my nerves. ya'ni nima dur narsa asabinglarga tegadigan bo'lsa o'shanda aytasizlar bu narsa meni asabimga tegyapti desanglar get on my nerves ishlatsanglar bo'ladi misol uchun bizani kamerachimiz jahongirni Jahongir asabiga odamlar ovqatlanayotganda chapillatib yeydiku o'sha narsa yoqmaydi o'shanda jahongir nima desa bo'ladi this chap chap is getting on my nerves deb aytishi mumkin bo'ladi bu video sizlarga yoqdi degan umiddaman va yoqqan bo'lsa busi, layk like bosinglar va kommentlarga yozsanglar sizlarga mani eng yaxshi ko'rgan iboralarimni gaydani sizlarga yuboraman